Vesta kompaniyasidan 36 litrli духовка miz 650 ming so'mdan sotildi, 550 ming so'mdan qilib beramiz. Taymer, gradusni, спираль, tepa past qilib beradigan funksiyalari mavjud. Bitta dumaloq, bitta сетка, bitta to'rtburchak listlari bor. Premier kompaniyasidan 36 litrli духовка miz 780 ming so'mdan sotilgan, eng arzon narxda 690 ming so'mdan qilib beramiz. Taymeri, gradusni, спираль, tepa past qilib beradigan funksiyalari bor. Bunda bitta dumaloq listi, bitta сетка si, bitta to'rtburchak listlari bor. Bunda yoritish sistemasi ham bor. Turkiya texnologiyasida ishlab chiqarilgan. Premier kompaniyasidan 45 litrli духовка miz 880 ming so'mdan sotilgan, sizlar uchun 780 ming so'mdan qilib beramiz. Bitta dumaloq listi, bitta сетка si, bitta to'rtburchak listlari bor. Undan tashqari yoritish sistemasi ham bor. Itimat kompaniyasidan 60 litrli духовка miz 1 750 ming so'mdan sotilayotgan духовка ni sizlar uchun 1 495 ming so'm qilib beramiz. Ikki qavat oynasi, tagida himoya vositasi, to'rtta funksiyasi bor. Bunda ham bitta dumaloq, bitta сетка, bitta to'rtburchak listlari bor. Bu 60 litrli Itimat духовка mizda ham pishiruvchi, ham isituvchi qilib ishlatsangiz bo'ladi. Bu духовка miz 1 850 ming so'mdan sotilgan, sizlar uchun 1 650 ming so'mdan qilib beramiz. Bir dona dumaloq listi, bitta сетка si, bitta to'rtburchak listi bo'ladi. Shunaqa narx-navolar o'tkazib olmaslik uchun profillarimizga obuna bo'ling. Namangan bo'ylab доставка miz bepul, lokatsiyamiz Telegram kanal.